السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله بس بر قانچە بر سلسلەوی دەرسلەر مۆبەیندە شەفائەت مەۋزۇسى حەققىدە گەپلەشەمىز. شەفائەت ئۆزى نېمە؟ شەفائەت كىملەرگە قىلىنىدۇ؟ شەفائەت نېمىلەردە بولىدۇ؟ ئەنە شۇلار حەققىدە گەپلەشەمىز ۋە سۆھبەتىمىزنى ئەڭ ئاخىرىدا بەزى بىر بۈگۈنكى كۈندە شەفائەتتە ئىنكار قىلىۋاتقان كىشىلەر ياكى تائىفىلەر بار، ئۇلار حەققىدە ھەم so'zimizni oxirida ilova sifatida gaplashib o'tamiz. Xo'p, unday bo'lsa boshladik. Inshaalloh, shafoat. Shafoat ma'nosi nima? Shafoatni qisqacha istilohiy va lug'aviy ma'nosi bilan tanishib chiqamiz. Ibn al-Faris aytadiki, "Ash-shin wal-fa'u wal-aynu aslun sahihun yadullu ala muqoranati shay'ayni wash-shaf'u khilaful vitri." Shafoat degan Ibn al-Faris aytadiki, "Shin, fa va ayn" kalimalar harflari jamlanganda ko'pincha deydi, muqoranatu shay'ayni, ikki narsani bir-biriga qiyoslash. Tushundadi? Va ikkinchi ma'nosi esa toqning ziddi, ya'ni juft tushundadi. Demak, shafoat arab tilida shunday. Yana Rog'ib Asfahoniy aytadiki, "Dammu shay'i ila mithlihi." Bir narsani ikkinchi narsaga qo'shish ham shafoat deyiladi. Ya'ni bir toq narsani juftlash. Masalan, bir qalam ikkinchi qalamga qo'shsangiz, juft bo'ladi. Ana o'shanda narsani ham shafa deydi, ya'ni juftlab qo'yishlik. Endi istilohiy ma'nosiga o'tadigan bo'lsak, Imom Qurtubiy rahmatullohi alayh aytadilarki, "Fahi ala tahqiqi izharun li manzilati shafi'i 'inda al-mushaffa'i va isol al-manfa'ati ila al-mashfu'i lahu." Shafoat qilguvchini maqomini ko'rsatib berishlik va shafoat qilinayotgan kishiga esa biror foyda yetkazishlik deydilar. Hozir aytib o'tamiz, keyin o'zbek tilidagi muqobillarni aytamiz inshaalloh. Ibn Oshir aytadiki, "Ash-shafa'atu al-wisatatu fi isali khayrin aw daf'i sharrin, sawa'un kanat bi talabin min al-muntafi'i aw la." Shafa'at Tohir ibn Oshir aytganlardek, bu biror bir kishiga yaxshilik qilishda vositachi bo'lib berishlik. Misol uchun aytamiz, bir kishi keldi, aytdiki, "Iltimos, palonchiga aytsangiz, mana narsalarimni olib borib qarashib bersa, misol uchun o'g'lingizga aytsangiz, mana narsalarimni olib uyimga olib borib bersalar" dedi. Demak, men endi o'g'limga aytaman, "O'g'lim, palonchiga narsasini uyiga olib bor" ber deyman. Demak, men o'rtada vositachiman. Ha, demak, shafoat vositachilik. Bir kishi bir narsani so'raydi, boshqa bir kishidan so'rab berishlik uchun. Tushunarlimi? Bu istilohdagi ma'nosi. Bunda nima bo'ladi? Yoki haliga bir kishi so'rab kelganda yo unga bir foyda yetkazishlik, yoki zararni ketkazishlik ham shafoat deyiladi. Aytsaki, "Iltimos, o'g'lingizga ayting, bizni uyga tosh otmasin" desa. O'zi ayta olmaydi, "Men vosita bo'lib beryapman." Demak, unga foyda yetkazish bo'lsin, uyga narsasini olib berishlik yoki undan zararni ketkazishlik, ya'ni unga zarar bermaslikda vositachi bo'lib berishlik ham shafoat deyiladi. Yana bir ulamolarimizdan Harroliy aytadilarki, "Haqiqatu shafa'ati waslatun bayna ash-shafi'i wal-mashfu'i lahu limaziyati waslatin bayna ash-shafi'i wal-mashfu'i 'indahu." Shafoat bu yuqoridagi Ibn Oshir ta'rifiga o'xshaydi. Aytadiki, bu yerda demak, so'raguvchi bilan, ya'ni dastak vositachi bo'lib berishlikni so'rab kelyapti bir kishi. O'sha bilan haliga aslida foyda yoki zarar yetkazadigan kishini ortasida vositachi bo'lib berishlik bo'ladi. Nima uchun bu kishi vositachi bo'lib beryapti? Bu borib o'zidan to'g'ri so'rab qo'yursa bo'lmaydimi desa, yo'q, bu so'ralayotgan, shafoat qilayotgan kishi haligi zarar foyda yetkazadigan zot huzurida bir martabasi bor, bir obro'si bor. Shuning uchun bu vosita bo'lib berishlikni so'rayapti. Menimcha ta'riflar tushunarli bo'ldi. O'zbek tilidan nima deymiş? Vositachi bo'lmoq, xo'p, turib bermoq, yonini olmoq, qo'llab yubormoq, dastak bo'lmoq. Mana bularning barchasi arab tilidagi shafoatni istilohiy ma'nosiga yaqin keladi. Demak, bir kishidaga borib bir narsani so'rayapsiz, palonchaga deyapsiz, palon ishni palonchaga aytsangiz, o'sha qilib bersa edi, deyapti, demak, bu ham shafoat. Yoki palonchaga aytyapsiz, ustozga aytyapsiz, "Ustoz, haligi shogirdingizga aytsangiz, o'sha menga falon ilmiy ishimda yordam bersa", bu ham shafoat. Tushunarlimi? Demak, shafoat shunday ma'nolarni anglatadi. Oldingizda inshaalloh ta'riflar chiqib turibdi, o'sha yerdan yana batafsil ko'rib olishlik mumkin. Demak, endi shafoat umumiy termin ekan.
uni dunyoviy ishlarda ham qo'llasa bo'ladi va uxroviy ishlarda ham qo'llasa bo'ladi. Dunyoviy ishlarda ham biz bir-birimiz oramizda vositachilik qilamiz, yaxshilikda bir-birimizga yordam beramiz, to'g'rimi? Shuningdek, oxiratda ham bo'ladi. Aslida shafoat so'rashlik, payg'ambarlar shafoati, Qur'on shafoati deyilgan aynan shu oxiratdagisi nazarda tutiladi. Dunyodagi shafoat esa ma'lum bir torro doirada ishlatiladi, lekin bor. Shuning uchun Nabiy alayhisalotu vasallam joiz bo'lgan shafoat yoki harom bo'lgan shafoat deb dunyodagilarni bir taqsimlab bu haqda hadislar kelgan. Qur'oni Karimda man yashfa shafa'atan hasanatan yakullahu kiflun minha va man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakullahu nasibun minha deydi. Kim agar yaxshi shafoat qiladigan bo'lsa, unga u qilgan ishini haliga ishi bajarilgan kishi agar yaxshi ish bo'lib ketadigan bo'lsa, haliga shafoatchi kishiga savob bordir. Agar u odam yomon ishda shafoatchi bo'lsa, yomon ishda vositachilik bo'ladigan bo'lsa, haliga odamni qilgan yomon ishidan unga ham zarar bordir. Ay, men qilmadim-ku, faqat o'rtada turib berdim, gaplashtirib qo'ydim, boshqa deydigan bo'lsa, yo'q. Islomda unday emas. Demak, Islomda o'rtakashlik ham nima bo'lishlik kerak? Xayr bo'lish kerak, yaxshilikda bo'lish kerak. Shunda yaxshi ishdan vosita bo'lganingiz yaxshi ishdan savob olasiz. Agar yomon ish bo'ladigan bo'lsa, yomon ishdan sizga ham gunoh keladi. Ana shunga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yana Nabiy alayhisolatu vasallam endi aytadilarki, ishfa'u tu'jaru dedilar. Ey insonlar, bir-biringizni o'rtangizga tushing. Bir-biringizga vositachi bo'ling. Bitta odam so'rab keldi, ishini iltimos palonchiga etsangiz deb, o'zi ayta olmaydi. Tanimaydi. Yoki biror bir aybi bor, boshqasi bor. Ana shu holatda Nabiy alayhisolatu vasallam aytadilarki, ishfa'u tu'jaru. Vositachilik qiling. Vositachi bo'ling yaxshi ishlarda. Tu'jaru ajr olasiz. Ajrli bo'lasiz. Dedilar. Demak, qachon endi kishilar o'rtasida vositachilik qilishlik yaxshi bo'ladi, savobli bo'ladi deydigan bo'lsa, savobli ishlarda, yaxshi ishlarda. Mayli rizq ishidadir yoki bir qiyinchiligini oson qilish ishidadir, boshqa ishidadir. Bunda kishi ajr oladi. Endi vositachilikdan yomonlik bo'lishi ham mumkinmi? Ha, yomonlik bo'lishi ham mumkin. Qachonki siz shariatga xilof ishda vositachilik qilsangiz, harom ishda, pora ishida, ribo ishida, mana bunday shariatga xilof zid bo'ladigan ishlarda agar vositachilik qiladigan bo'lsangiz, unda bu harom shafoat bo'ladi. Harom vositachilik bo'ladi. Nabiy alayhisolatu vasallam bundan qaytarganlar. Misol uchun o'sha mahzumiy ayolni o'g'irlik qilgani. Nabiy alayhisolatu vasallam oldilariga bir sahobiy keldi. Zayd ibn Haris keldilarda, "Ya Rasululloh, palonchi ayol o'g'irlik qildi. Iltimos, shuni qo'lini kesmasangiz" dedi. Mahzumiya ayol hadisi bilan mashhur bo'lgan. Shuni Nabiy alayhisolatu vasallam juda ham qattiq g'azab qildilar. "Ey falonchi, sen Allohning shariatida bir harom ishni qilib qo'ygan odamni oldini olyapsan. Allohga qasamki, agar qizim Fatima o'g'irlik qilganda, uni ham qo'lini kesardim" dedi. Demak, haligi sahobiy qattiq urushib berdilar. Nima uchun deydigan bo'lsa, bu harom shafoat. Harom vositachilik, harom ishda bir kishini oldini olishdik. Demak, bu harom shafoat bo'ladi va bunga esa gunoh yoziladi. Demak, Nabiy alayhisolatu vasallam hadisda aytgandek va Alloh subhanahu va taolo aytgandek. Demak, harom shafoat ana shunday. Bu dunyoviy shafoat edi. Endi uxroviy shafoat. Aslida bu mavzuni ochishimizning sababi ham uxroviy shafoat. Payg'ambarlar shafoati, Qur'on shafoati, ro'zaning shafoati kabi shafoatlarni eshitganmiz va duomizda doim nima qilamiz? Allohim bizga Nabiy alayhisolatu vasallam shafoatlarini nasib qilgan deb duo qilamiz. To'g'rimi? Demak, biz aslida gapirmoqchi bo'lgan mavzu uxroviy, ya'ni oxiratda payg'ambarlarni o'zini ummatlarini shafoat qilishi haqida. Shafoat aslida bormi? U qanday narsa? U kimlar uchun bo'ladi oxiratda? Qanday narsalardan bizni qutqaradi? Qayerda foyda beradi? Mana bilishimiz uchun bizga albatta birinchi Qur'oni Karim birinchi manbamiz va ikkinchi manbamiz esa hadisi shariflardir. Qur'oni Karimda diqqat qilishimiz kerak. Qur'oni Karimda shafoat borasida ikki xil xitob uslubi bor. Ya'ni ikki xil so'z uslubi bor. Birinchi oyatlar jamlab qaraydigan bo'lsak, umuman shafoat yo'q, shafoatdan umid bo'lmasinlar. U kunda shunday kunki, biror bir kishining shafoati unga
foyda bermaydi deydi Qur'oni Karimda. Yana bir oyatlar borki, bir qancha oyatlar borki, unda balki Alloh taolo shafoat bor. Shafoat Allohning izni bilan bo'ladi. Shafoat Alloh rozi bo'lgan bandalarga beriladi. Shafoat kim kalimai tavhiddan aytsa, unga shafoat bo'ladi degan. Demak, ikki xil xitob uslubini ko'rishimiz mumkin. Ana shu yerda diqqatli bo'lishimiz kerak. Diqqatli bo'lishimiz kerak. Chunki bilmasdan turib shafoat yo'q deyishimiz ham mumkin. Ma'lum bir oyatlarni o'qib olamizda, yo'q, shafoat yo'q narsa ekan deymiz. Yoki ma'lum bir oyatlarni o'qib olamizda, a bo'ldi, shafoat bemalolgarchilik ekan. Men bu dunyoda xohlagan ishimni qilamanda, oxiratda shafoatga erishaman degan ikki xil pozitsiya tutishi mumkin odam. Bu esa ikkisi ham xato. Ishning to'g'risi bular orasida bu borada kelgan barcha oyatlarni to'plab, bir joyga jamlab, uni komplekt ravishda o'rganib, mufassirlarning gaplariga murojaat qilib, bitta xulosaga kelishlik. Buni qilsa bo'ladimi? Buni qilsa bo'ladi. Inshaalloh biz bu mavzu ochar ekanmiz, ana shu oyatlarga bitta-bitta to'xtalib o'tamiz inshaalloh. Qur'oni Karimda shafoat so'zi yoki shafa'a shin fa ayn kalimasi 31 o'rinda ishlatilgan. Qur'oni Karimda shafoat 31 o'rinda ishlatilgan. Shulardan 5 tasi shafa'a yashfa'u yoki tashfa'u fe'li bilan ishlatilgan. 13 tasi esa ash-shafa'a so'zi bilan ishlatilgan. Masalan, wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman azina lahu ga o'xshash. Ikkita o'rinda shafi'in, ya'ni ismi fa'il shaklda ishlatilgan, fama lana min shafi'inga o'xshash. 10 o'rinda esa Qur'onim Karimda shafoat so'zi shafi'a, ya'ni sifati mushabbaha bo'lib ishlatilgan. Bir o'rinda shafa ma'nosida ishlatilgan. U esa juftning toqning ziddi bo'lgan juft ma'nosida. Demak, Qur'oni Karimda 31 o'rinda shafoatga oid oyat kelgan. 31 o'rinda. Shularning bittasi toqning ziddi bo'lgan juft ma'nosida. Qolgan 30 tasi esa haliga vositachilik qilmoq, yonini olmoq, o'rtasiga tushmoq degan ma'nolarda ishlatilgan. Inshaalloh biz quyidagi suhbatimizda ana shu qo'limizdan kelgancha 30 ta oyatni o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Chunki ba'zi kishilar yuqorida aytganimdek, shafoat yo'q degan oyatlarni ushab olib, ha shafoat mutlaq yo'q ekan deya. Yoki ba'zilar aytibdi, shafoat mutlaq bor deyapti. Shuning uchun biz 30 ta oyatni birma-bir o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda bizga bir xulosa keladiki, ha shafoat bor, bor bo'lsa nima shartlar bilan? Shafoat yo'q degan gap bu noto'g'ri gap, puch gap degan bir xulosaga kela olamiz inshaalloh. Oldingizda oyatlar turibdi. Oyatlar va bu oyatlar haqidagi mufassirlarni gaplari. Bugungi kunda shunday bir ilmiy muammo o'rtasidamiz. Bunga juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Nima deydigan bo'lsa, bu Qur'on oyatlarini shunday terib olib, shunday tarjima qilib, lug'aviy tarjima hatto, istilohiy ham emas, lug'aviy tarjima qilib olib, o'zimizcha xulosalar yasayapmiz. Bu uslubiy xato. Hech qachon oyatlarni o'zimizcha u yerdan bu yerdan olib, yoki o'qiyotganimizda chiqib qoldi, yoki bitta qoraga o'qiyotganda eshitib qoldik, yoki bitta joyda yozib qo'ygan ekan, uni o'qib oldik. O'qib olib, to'g'ridan-to'g'ri o'zimiz xulos, ha, islomda bunday ekan, Qur'onda bunday kelgan ekan, demak men bunday bo'lishim kerak ekan, demak u unday bo'lishi kerak ekan, demak qiyomatda bunday bo'lar ekan degan xulosalarga yasab olishga shoshilmaslik kerak. Nima uchun bu gap aytaman? Qur'on hidoyat emasmi? Qur'onning har bitta oyati Alloh taolodan emasmi? Hammasi to'g'ri. Qur'on hidoyat va Qur'onning har bitta oyati Alloh subhanahu va taolodan. Faqat bu yerda Qur'onga yondashuv borasida ba'zi bir qoidalar, ba'zi bir standartlar bor. Qur'onga yondashuv borasida. Chunki Qur'on bir badiiy kitob emas. Qur'on bir klassik kitob emas. Balki bu hidoyat kitobi. O'ziga yarasha murakkabligi bor. O'ziga yarasha go'zalligi bor. O'ziga yarasha soddaligi bor. Va shu bilan birga o'ziga yarasha murakkabligi bor. Bunga ma'lum bir instrumentlarni foydalanib, bundan bir narsa hukm olishimiz yoki xulosa yasashimiz mumkin.
Ana shulardan usul fiqh ulamolari bu haqda ko'p aytishadi. Ulumul Qur'on ustozlari aytishadi. Faqatgina bizni mavzumizga kerak bo'lgan sizga bitta instrument beraman. Nima u desa? Qur'oni Karimni 23 yilda tushganligini, nozil bo'lganligini unutmashimiz kerak. 23 yilda kishilarning holati, sahoba, Nabiy alayhisolatu vasallamni siyosiy, ijtimoiy, oilaviy shariatga bog'liq holatlariga qarab 23 yilda sekin-sekin tushib kelib turgan. 23 yil oldimizda turgan Qur'oni Karim 23 yillik vahiyning bir jamiyatiga jamlanmasa. Misol uchun Nabiy alayhisolatu vasallam 10 yil yashagan bo'lsalar, Nabiy alayhisolatu vasallam 10 yil yashagan paytiga Qur'onni jamlaydigan bo'lsak, tabiiyki 10 varoqlik yoki 100 varoqlik yoki 200 varoqlik Qur'on bo'lgan. Chunki boshqasi yo'q. Keyingi yil yana oldiga qo'shilgan. Tushunarlimi? Bu oddiy bir haqiqat, lekin ko'pincha unutib qo'yamiz. Ha, demak, Qur'oni Karimni bitta oyatini olib, o'qib, tushunib, amal qilaman desak, shoshmashimiz kerak. Bu qaysi yilda tushgan oyat? Undan keyin ana shu oyatga aloqador yana oyat tushganmi? Xo'p, bu oyatni olib men amal qilmoqchiman, tatbiq qilmoqchiman. Unday bo'ladigan bo'lsa, bu oyatga tegishlik boshqa bir oyat bordir. Yoki yana bir boshqa oyat bordirki, bu oyatning hukmini ketqizgan. Nasx deydi shariatda. Ya'ni bir oyat tushadi, keyingi kelgan 2-3 yildan keyin kelgan yoki boshqa kelgan oyat esa keladi, eski hukm endi ketdi. O'rniga bu yangi hukm deydi. Bu nasxda bir qancha Alloh subhanahu va taoloning hikmatlari bor. Yoki bir oyat tushib turadi, umumiy ravishda. Keyin bitta oyat tushadi, uni ma'lum bir shartli ravishda qilib belgilab qo'yadi. Umumiy ravishda bir oyat tushadi, keyingi oyat esa shartli ravishda qiladi. Buni tabiiy holat. Biz oldimizda 30 pora Qur'on turgan bo'lsa, hamani 30 pora Qur'on olib o'qib ketaveraman demaymiz. Demak, u oyat qachon tushgan? U oyatning hukmi bekor bo'lmaganmi? U oyat boshqa bir oyat tushib, shartli ravishga, shartli paytda amal qilishga tushirib qo'ymaganmi? Mana bunga diqqat qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, oldimizda turgan shafoatga oid oyatlar ham ayni hozir aytib o'tgan instrument bilan ko'rib chiqilish kerak. Chunki 23 yil davomida shafoat haqida oyatlar tushgan. 23 yil davomida. Uni ba'zilari borki, mushriklarni e'tiqod qilgan shafoatga oid. Qur'on Karim uni bo'lmaydi bu shafoatlaring dedi. Qiyomat foyda bermaydi dedi. Yana bir mu'minlarga xitob qilgan shafoat oyatlari borki, unga mu'minlarga aytadi. Shafoat bor narsa, uni bu shartlar bilan qiling dedi. Tushunarlimi? Demak, bitta mavzu shafoatni olib Qur'oni Karimda nima deyilgan bu haqda deydigan bo'lsak, demak, hamma oyatni to'plab kelamiz. Hamma oyatni jamlab kelamiz, qo'yamiz. Qo'ygandan keyin bir xulosaga kiramiz. Ha, bu oyat umumiy emas ekan, shartli ravishda ekan, bu yerda om ekan, bu yerda xos ekan, bu yerda mustasno ekan, bu yerda istisno ekan deb mana bu instrumentni ishlatamiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, yana bir muhim instrument. Qur'oni Karimga yondashuvda. Albatta, Qur'oni Karimni tushunishlikda mufassirlarga muhtojmiz. Qur'oni Karim mufassirlar kimlar? Qur'oni Karimni tafsir qilib bergan ulamolar. Mufassir deymiz. Qur'oni Karim bitta oyat bor. Xo'p, bu oyatda Alloh subhanahu va taolo nima demoqchi? Tushunarlimi? Qur'oni Karim men tushungan narsa emas. Ya'ni men bir oyatni tushunyapman. U oyatda bunday deyilyapti. Xo'p, mana shu tushuncham to'g'rimi, noto'g'rimi? Buni bilishlik uchun mufassirlarga murojaat qilamiz. Birinchi mufassir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlar. Sahobalar, tobe'inlar. Ha? Misol uchun Qur'onda auja ahadun minkum minal g'oiti deyapti. Sizlardan birortangiz g'oitdan kelsa, tahorat qilsin deyapti. G'oit degan so'z ma'lum bir zamonlarda devor degan ma'noda ishlatilgan. Ma'lum bir zamonlarda esa najosat chiqarish, najosat tahorati buzish ma'nosida kelgan. Tushunasiz? Agar men g'oitda faqatgina devor ma'nosi tushunsam, sizlardan birortangiz devor orqasidan kelsa tahorat qilsin. Demak, qaysi devor orqasidan o'tsam men endi tahorat qilishim kerak. Bu meni tushunganim. Men Qur'oni Karimni shunday ochdim-da, shu joyini o'qib, ha, demak g'oitdan kelsa, devor orqasidan kelsa tahorat qilish kerak. Tahorat qilurdim. Shu to'g'rimi? Yo'q, bu noto'g'ri. Bu yerdagi g'oitdan murod tahorat sindirish. Katta najosatni chiqarish degan. Ko'ryapsizmi? Muammo chiqdi. Shuning uchun
albatta Qur'oni Karimni tushunishlikda tafsir kitoblariga murojaat qilamiz. O'zimiz chalakam chutda olib, o'zimiz bilganimiz, men tushunganim degan gapni yig'ishtiramiz. Bu bo'lmaydi. Nima uchun bunga diqqat qaratyapman? Bugungi kunda mana shu hodisa, mana shu zohira ko'zga tashlanyapti. Musulmonlar tarafdan ham, g'arb tarafdan ham. Buni inshaalloh alohida aytamiz. Ya'ni naslarni tushunish, matnlarni tushunishlikda o'zining qoidalari bor. Va bizga tashqaridan tiqishtirilayotgan qoidalar bor. Tarixiya deydi, binyaviya deydi va hokazo va hokazo. Matnlarni tushunishlikda, matnlarga yondashuvda turli xil maktablar, madrasalar bor. Biz esa ahli sunna val jamoa mazhabi ulamolar aytadiki, albatta bitta oyatni tushunishlikda sen nima qilishing kerak? Mufassirlarga murojaat qilasan. Agar mufassirlar aytgan fikri bilan sening fikring to'g'ri keladigan bo'lsa, nur ustiga alo nur, muammo yo'q. Xo'p, lekin sen oyatni bunday tushunuvding-ku, lekin mufassirlar bunday deyapti. Barchasi shunday deb turibdi. Demak, ular noto'g'ri emas, men noto'g'ri. Chunki ular payg'ambarga yaqinroq, Qur'on nozil bo'lgan paytga yaqinroq, lug'at arab tili lug'atiga yaqinroq, balog'atiga yaqinroq, hukmlarni ular biluvchiroq. Biroq bu mufassir o'zidan o'zi tafsir yozmagan. Men oldin yozilgan tafsirlarni salaf ulamolarimizdan kelgan tafsirlarni aytayapman. Ha, demak, biz mana shu instrumentni ham qo'llaymiz. Ya'ni shafoat haqidagi oyatlarni yig'ib kelib o'rganmoqchimizmi? O'zimizdan emas, balki mufassirlarga murojaat qilamiz. Rasululloh qanday tafsir qilganlar bu oyatni? Sahobalar qanday tafsir qilgan bu oyatni? Tobiinlar qanday tafsir qilgan bu oyatni? Ahli sunna ulamolar qanday tafsir qilgan bu oyatni? Demak, ana shunga qarab bir xulosaga kelaman. Endi shunda mana ilmiy bahsim to'g'ri bo'ladi. Yo'masa men shunday tushundim. Ali bunday tushunyapti, vali bunday tushunyapti, u unday tushunyapti. Bitta oyatni ustida 100 xil fikr. Nima uchun deydigan bo'lsa, hamma o'zining fikrini aytyapti. Yo'q, Qur'oni Karim menimcha deydigan narsani ko'tarmaydi. Qur'oni Karim albatta uni tafsirida o'zining qurollari, o'zining instrumentlari mavjud. O'shanga bo'ysunsangiz, yurasiz. Yo'masam kirmay qo'yavering deyiladi. Ana shunday.